Mahalle reisi Ziyodullo Mirzayev, mana yo'lni ahvolini qarang. Umuman olmaydi mana ahvolini. Qishga bachalar maktabga o'ta olmaydi. Oling. Hay bachalarni qo'ying. Mashinam o'ta olmaydi. Qarang mana. Yuravering. Mana berga mana. Siz nimadan norozisiz? Nima? O'sha reisdan noroziman. O'rniga borsak faqat sigaret chekadi. Aha. Faqat dashma-dasha ziyofat. Aha. Ana shu o'g'il, mana qarang, mana berga ishsiz chapa bo'lib ketgan musurdiki. Berga birinchidan musur nima kerak berga? Qarama, mana shu pastga tushib ketdi, ikkita ishsizlik kelib to'rtta bo'lgan mana. Birinchidan berga ishsizlik nima kerak, musur nima kerak berga? Qarang avvalda. Bu yo'llarni sizlar murojaat qilgan yo'l uchun. Mana nechta marta murojaat qilgan mana? Yo'q, hech nima yo'q. Oliga bordik, sigaret chekadi, tamom. Boshqa ish hech ish ko'rsatmaydi. Suv yo'q. Suda pastdan shu eski mashinani tag'ir-tag'ir toshib kelaman. Mahalla raisi biron marta kelib shu joylarni ko'rdimi o'zi? Umuman kelgani yo'q mahalla raisi. Yo'llarda umuman yo'q, qarov yo'q. Umuman qarov yo'q, e'tibor bermaydi ham. Oliga borsak faqat sigaret chekadi, mashinani mashinada yuradi. Qani hamma o'ba ko'rsam ko'r.